Ina, hurmatli obunachilar, 11,5 million so'm olindi ish qacharimiz. Nasibasi izi ko'paysin. Yana, hurmatli obunachilar, 3 million bo'ldi, yana qisir qo'yamiz. Ketdi. Qo'ymaqadan. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, boshlangilar xayrli barakatli bo'lsin. Xorazm viloyati Shovot tumani Shovot Cho'qli qo'y bozoriga keldik. Hurmatli obunachilar, bugungi chesani aytib o'tadigan bo'lsak, 13 mart 2026-yil, hammaga barakatli kun bo'lsin, hurmatli obunachilar. Bismillah, qo'chqorlardan boshladik, yana katta qo'chqorlarimiz bugun tushdi bozorlarimiz yana, hurmatli obunachilar. Ko'rib qolarsiz, bir yan chetdan savdosi bo'lib turgan yerlardan. O'sha kechsanmi yo'q bor bir narsa. Xo'roz, xo'roz. Bulturgi qo'zi qo'chqorlarimiz, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, necha so'm bo'ldi ekan bu? Ha? 5 ochdi. 5 million so'm. Bozor so'radimi? Hali endi. Ha, hali endi 5 million so'm aytilibdi, hurmatli obunachilar. Bu yerda bulturgi variantlar ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Balandliklari bir 90 plus chiqib boradi ekan. Baland qo'chqor ekan haqiqatdan ham. Assalomu alaykum, yaxshilar. Siz jonlimiz, sog'liqlar yaxshimi? Qo'chqor necha so'm bo'ldi? 8 million. Bozor so'radimi? 6,5 so'rabdi, hurmatli obunachilar. Qo'chishi zo'r ekan. Ikki dishmi bu endi? Ikki dish dedi, hurmatli obunachilar. Ko'rib boraverasizlar. Mana, telefon nomer qo'yasizmi qiziqqanlar uchun? Shart emas dedi, yaxshi savdonasizlar. Hurmatli obunachilar, bu yerdan ham zo'r variantlardan ham bor, har xil. Mana bola. Byudjetliroq variantlardan ham bor ekan bu yerda. Har xil saytdan, hurmatli obunachilar. Ey, bu qo'y bu, ha? Avon qo'y ekan bu. Bo'g'oz qo'y o'xshaydi bular. Buni egasi qana buni? Anda. A, bu qo'ylar nedan ekan bu? Qo'y bu, ha? Necha so'mdan aytildi? Puli. 3 million so'mdan baho aytildi. Hurmatli obunachilar. O'zlarimizni qozoqi turkman aralash. 3 million so'mdan baho aytildi. Bo'g'oz degan 3 tona qo'yim. Bu yerda ham byudjetliroq variantlardan bor ekan. Assalomu alaykum, ish qo'zilar necha so'm bulturgi qo'zilar? 16dan kelishdi. Shunda bir 100 dollarlardan to'g'ri gap bormi o'sha? Bo'ladi, 13dan so'ng bo'ladi. 100 dollarga to'g'irlab qo'yar ekan, yani endi 100 so'm qattirdi. Mana, hurmatli obunachilar, 100 dollar shu ko'zimiz ketdi bulturgi to'g'rilgan. Endi bu qarancha so'm? 3 million qo'chqor keldi. 3 million. Bu nechalarga to'g'ri gap boradi ana silkinib turgan? 28 bo'ladi. 28, 11, 2,5 lara to'g'irlab qo'ysak bo'lmasmi? Mana, 28 lira dedi, hurmatli obunachilar. Yana bolancha? Arkasida qo'chqor keldi. Aha, yana bolancha so'm bor? 5,5 dedi. 5,5 million so'm, hurmatli obunachilar. Qara quloqlaring. Qaraquloq qo'chqor qo'zisi 5 million dedi. Ha, 5 million so'm, ey. Busini 6 million. Bu 6 million, 6 million degan bilan qaytib kelishib beriladi axir. Bergilaning qo'ylar. Bergi 4. 4 million. Qo'chqormi, qo'ymi? Ayting bir telefon nomerini. 90dan 924 72 02. Ha, ip aylantirgan sizlarniki emas axir. Yo'q. Yaxshi, savdonizni bersin, hurmatli obunachilar. Ko'rib boraveramiz. Iloji boricha videoni o'zimiz chiqarishga harakat etamiz. Rahmat. Yo'q. Necha so'm bo'ldi bu, yoshulli? Ben sana 20 bermeyeyim. Bugün veremem. Bunu aramızın diyemedim. Savdosi bo'lib turibdi ekan, hurmatli obunachilar. Bunu verdiğinde aldım. Yapmasana. Ya vermez. Assalomu alaykum. Nechsiz, jonlimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Sog'aman yetmish. Necha so'm bo'ldi shoxli variantlar? Üçlü vereyim tartan var. Bele bele mi? 3 million so'm. Qaytilarmi 3ta? Kaç veren maçı. Qo'ylaning. Buna üç boza vereme. Bo'g'az Şimdi bu kadar ya. Doğal hep diye doğal. Necha so'm? 3. Yo'q, buni 3 3600 beraman buni. Usta. 3 million 300 beradi, telefon uradilar. 3,5 bo'lsa beraman. 3 million 300 ana shu qo'yingizlar. Bo'g'oz bo'lsa. 32 bo'lsa qo'shgani beraman. 3 million. Yo'q, 32 ni 3 beraman. million. Sizlar ko'pchilik insonlarimizdan qoldi ijtimoiy tarmoqlarda endi. Qizartirib, qizartirib. Shuning uchun 3 milliondan qo'yibsan ana shu qo'chqarni. 32 ni beraman, 32. 31 ni beradi. Bo'ldi, sizlarni aytgizib beradi, Yana beraman. hurmatli obunachilar 32 ga ish qo'zi qo'chqarimiz qo'yildi yana. Endi bu 3 million 300 ga qo'yamiz buni. Ey usta, bu meni Tushundingizmi? 3 million. Necha bitar? 3 million 400 ana. 3,5. 3 million 400 xalqimiz foydalansin. 10 gina doğal xudo xohlasa. Ayting telefon nomerini. 90 dan 558 Aha. 05 25. Yana bemalol telefon qilib bog'lanib Uyda sadaqa olaverasiz. qo'ylar ham topiladi. Ishi ko'p axir. Ko'p, puri. Yana. Yaxshi savdonizni bersin. Ya hurmatli obunachilar, bir yan chetdan tushib boraveramiz. Instagram ham chiqaring buni usta. Bo'ldi. Yana bu yerdan ham sifatli narsalarimiz bor, hurmatli obunachilar. Yana. Assalomu alaykum. Necha so'mdan bo'ldi bular? To'rtdan, to'rtdan. To'rtdan. Qo'yinan, qo'yam shundimi? 3,5. Bo'g'ozmi? Yo'q. Qisir ekan, hurmatli obunachilar. 4 degan bilan qaytib kelishib beradilar. Telefon nomer qo'yib o'tasiz. Shart emas, yaxshi savdonizni bersin. Bunda yosh byudjetni variantli qo'zilarimiz bor ekan, hurmatli obunachilar. 3,5 dedim. Qo'zilar nedan bo'ldi, assalomu alaykum og'a? Qo'zalar 2 million 800 dan. 2 million 800 dan. Ikkisi bir yerdan olaman desa 5 tarafi tiqqalarmi? Necha bermadik. Ha, 5 bermindir, so'rab turibdi. Qo'chqor nang? Qo'chqor 3,5. 3,5. Rushtog'lara to'g'ri gap borar. 10 400. Ha. Bozor nega so'radi buni? Bozor shuncha so'raydi. Icha, ha, ichagina qo'ysa ketsak unda. Ikisini ustiga bozor oladi. Ha, telefon nomer qo'yasizmi? Shart emas dedi, yaxshi savdonizni bersin. Hurmatli obunachilar, ko'rib boraverasizlar. Ko'zi necha so'm ekan bu? Bozor so'radimi? Yarim so'radi. Bozor 2,5. Hurmatli obunachilar, qo'chqor emas axir, bu, ha? Yo'q. 2,5 so'rab turadi, hurmatli obunachilar. Ozorda bozorimiz. Uloqcha necha so'm bo'ldi? 1 600 kelishib beraman. 1 million 600. Mana hurmatli obunachilar, 1 million 600 dedi. Kelishib qaytib beraman dedi. Bozor necha so'radi? Bozor 900. Ha, 901 milliondan so'rab turibdi dedi. Hurmatli obunachilar, chiroyli uloqcha ekan. Bergi ko'zi necha so'm? Ha, sizlarniki emas, seniki bir dona uloqchami? Yaxshi savdong bersin. Ya hurmatli obunachilar, necha bo'lsa ketadi endi bu? Bir donasida beraman. Ha, bir donasida ketadi. Telefon nomer shart emas axir. Ha, sotilib ketadi deydi hurmatli obunachilar. Yaxshi savdong bersin. Hurmatli obunachilar, Qoraquloqdan ena bola so'raganlar uchun yana. Assalomu alaykum Yashulli. Siz jonlimisiz? Qo'chqor qo'zilari bilan o'xshaydi. Necha so'm aytildi bu qoraquloqqa? 5,5 aytiladi. 5,5 aytilishi. Unda 5 dan pastini ham to'g'ri gap boradi. Ya 5 bo'lsa berajak. Chapdagi nechanchi tug'ishi bu? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi, hang? Bir donami? Bir dona. Ayting asa telefon nomerini. 99lik 221 32 20. Ina bemalol telefon qilib bog'lanib olasiz. Yaxshi savdonizni bersin. Shu yerdan ham bir chiroyli qo'chqorlarimiz tushibdi, hurmatli obunachilar yana. Qarang qizlardan. Qo'chqorni turishini qaranglar, tufalam zo'r boqib. Yana qo'ylarimiz ham doyov. Dammi? Ajoyib sifatli qo'ylarimiz bor. 50 beri kelma. Necha so'm ekan bu qo'ylar? Assalomu alaykum. Ena bola 5,5. Enasi qaysi buni? Yine bunda. Ena bola 5,5. Beri katta qo'yingiz necha so'm? Katta qo'y 5 million. 5 million qisir o'xshaydi, ya bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Bo'g'oz. Hurmatli obunachilar. O, Onda getchilar bor 1,5 milliondan ena bola. Getchilar ena bola 1,5 milliondan. Ena bola 1,5 million. Har qaysi birini tug'gan axir. Arkası birini doğan. Bunu görsət qoçqanı qara quloq. Bu necha so'm bu? Ena qara quloq. Ajoyib. Dik narsa ekan, hurmatli obunachilar. Qo'chqor Bahasi necha so'm buni? Bu 3 million 800 ga beramiz. 3 million 800. Arzon bizada. Ena hurmatli obunachilar arzon dedi, 1,5 milliondan 2 getchi berib beraman dedi og'am ena. Ena ko'rib boraverasan ena. Bu necha so'm bo'g'oz qo'y? Bo'g'oz qo'y. Bahasi 4 millionga berib beraman. 4 million so'm aytildi, hurmatli obunachilar. Telefon nomer 99'lik 99lik 125 Aha. 1851. Yine bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasiz. Shurik. Yaqin. Hurmatli obunachilar, yana gusarlar, shoxli variantlar bor ekan bu yerda. Shoxli variantlardan katta xirisi. Assalomu alaykum aka, yo'llab olarsin. Gusar ko'chkar nedan bo'ldi qani? 5,5 naql. 5,5 aytilishang. Bular ne? Bular 5,5. Bular ham 5,5. Hurmatli obunachilar, yana shoxli variantlardan kimda kim qarab bergan bo'lsa, yana variantlar ko'p ekan bu yerda. Ko'zilanang. Qo'zlar 2,5, 3, 3,5 har turli. 2,5, 3, eng pasti 2,5 ang. Shundan inshi o'xshaydi ang. Yana hurmatli obunachilar, sarinchasin. Ular 2,5. 2,5. Qo'ya qo'yang. Qo'y. Telefon nomer qo'yib o'tasizmi qiziqqanlar? Shart emas. Shart emas dedi. Yaxshi savdolaringiz bo'lsin. Hurmatli obunachilar, ko'rib borasiz, har xil variantli qo'chqorlarimiz yapti. Qo'ldan kelgancha tushirib borgan katta qo'chqorimiz ham 5,5 aytilib turibdi, hurmatli obunachilar. Yana bu yerdan ham bor ekan, yana shoxli variant, shoxsiz gusarlar, yana hurmatli obunachilar, to'rtta hammasi taxlanib jonivorlarni. Qo'radan ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Yana qo'rani ham bir ko'rsatib o'tamiz. Yashilli nedan bo'ldi gusarlar? 4'ten. Saylag'ani 4 million so'm. Bulanang 5'dan. Qo'radag'ilar eng pastinchi 2,5. 2,5'dan tepa 3,5 adonang. Yine hurmatli obunachi 3,5 adon dedi. 2,5'dan 3,5 adon o'ynash. Qo'radag'ilar hurmatli obunachilar. Ko'rib boraverasizlar, bir like'larni bosib, yana qo'chqorlarimiz ham olingan shu. Yine bir chetdan ko'rib boraveramiz ketsincha. Yine gusar qo'ylar ham zo'r ekan ekanlar bular. 4'dan aytildi hurmatli obunachilar. Yine getchik ham chiqdi. Assalomu alaykum ata. Getchincha so'm bo'ldi? 1,5'da turma. 1,5. Bo'g'azmi? Boğaz. Bo'g'az 1,5 million so'm hurmatli obunachilar getchi. Telefon nomer qo'yib o'tamizmi ata qiziqqanlar uchun? Ya gerek. Shart emas dedi, yaxshi savdongizni bersin. Hurmatli obunachilar, bo'g'az getchi 1,5 million so'm. Zo'r baho aytildi. Qo'chqor necha so'm ekan bu? Assalomu alaykum. 4,5. 4,5 qo'chqor dedi. Hurmatli obunachilar, inshaalloh sotib turibdi ekan. Bozor so'radimi? Nechaga so'radi ag'a? 37'ga so'radi. 37 3 million 700 ga so'rabdi buni hurmatli obunachilar ish qo'chqorimizni. Telefon nomer qo'yib o'tamizmi qiziqqanlar uchun? 90'dan Ha? 959 51 02. Yana bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasizlar inshaalloh hurmatli obunachilar. Yaxshi savdongizni bersin. Hurmatli obunachilar, kattarak qo'chqor so'ragan yurtdoshlarimizga yuborib qo'yasizlar. Shu yerda og'amizlar bir-biridan zo'r, ajoyib gusar. O'zlarimizda turkmen ham o'xshaydi. Qozoq hurmatli obunachilar. Yuborib qo'yasizlar. Og'a, assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi gusarlar? Gusar maqbi? Oo 5,5. 5,5. Berginang qozoqi. Kazak 4 so'm. 4 so'm. Qozoqi hurmatli obunachilar 4 million so'm. Bergisinang. 4,5 so'm. Hurmatli obunachilar, ina. Telefon nomer qoldirib o'ting. 33'ten Avon. 427 12 13. Yaxshi savdongiz bersin. Bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, shu yerda bir chiroyli qo'zi qo'chqorlarimiz bor ekan. Hozir ma'lumotlarni olib beramiz. Svetlari zo'r ekan, tipi ham zo'r boqibdi buni og'amiz, yana hurmatli obunachilar. Sezon ismi usta. Necha so'm bu og'a? 4,5 qo'chqormi? Bo'g'oz qo'yan bor ekan, hurmatli obunachilar. U necha so'm? 3,5. 3,5. Hurmatli obunachilar, gusarni zo'rini qarab birganlar uchun hurmatli obunachilar, чистый jilka yung bular. Qani buni qo'y. Ne ol? Почти 50 bo'lsa, chiroyi bo'yicha hurmatli obunachilar. Bozor. Bosh, bosh. Ne bo'ldi bu? Qaytdi. Nechadan qaytdi dedi? Aytdinglar, hurmatli obunachilar. Qo'chqorni nega so'radi ag'a bozor? Qo'chqorni 36 37 so'm. 36 37. Qo'yni ne? 3 Ha, 3 million 103 so'rab turibdi dedi. Telefon nomer qo'yasizmi? Qo'yamiz hozir. Ayting. 88'lik Aha. 141 16 15. Mana bemalol telefon qilib bog'lanib boraverasizlar, hurmatli obunachilar. Qo'yimiz bo'g'az 3 million 100 3 milliondan so'rab turibdi dedi. 36 37 ga qo'chqorni so'rab turibdi bozor. Bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasizlar, hurmatli obunachilar. Bugun qo'y qo'chqorlar ko'p tushibdi. Katta xillar ham bor ekan qo'chqorlar, hurmatli obunachilar. Hozircha yoshroqlarni tushirib boraverayotgani birinchi chetdan. Assalomu alaykum. Siz jonlimisiz, sog'liq yaxshimi? Necha so'm bo'ldi qo'chqor? Qo'chqor 35. 35, 3,5. Bozor so'rag'ani? Hali so'raman deb turaman. So'ramadim, ha? 32 dag'lara bitib borami? 34 bo'lsa bitadi. 34 bo'lsa, 100 so'm qaytib berasiz ekan. Telefon nomer qo'yasizmi? Yo'q, kerak. Shart emas dedi, yaxshi savdoni bersin. Mana hurmatli obunachilar, boqilgan variantlardan yog'indilarni kan. Ko'ch qancha so'm ekan og'a? 5,5? Bozor necha so'radi buni? Bozor 4,5 so'rabdi, hurmatli obunachilar. Kimda kim qarab birgan bo'lsa, lekin yomon emas, kattaliklar ham ko'chaga bersangizlar ham bo'ladi. Telefon nomer qo'yamizmi? Shart emas dedi, yaxshi savdoni ber. Bu yerda imunda gigant qo'chqorimiz bor ekan, hurmatli obunachilar. Bu gigant qo'chqorimizdan hozir bir ma'lumotlarni olib beramiz. Og'a, qo'chqor ne bo'ldi bu? Yaxshi, bahosini ayting qo'chqorni. 7. Bozor so'ragan yeri bo'ldimi? Nechaga so'radi bozor? 6,5 yaxshi so'rabdi. Bir oldindan bir tushirib beringmi qo'chqorni? Mana hurmatli obunachilar. 6,5 so'rabdi bozor endi. Kattaliklarına gap yo'q. 90 bor. Balandliklar. Ham tushiradilar. Aynen. Bu yerda ağalarimiz bor yine. Assalomu alaykum. Salom alaykum. Siz jonimiz bozorni endi Yallim. ağalarini aynen Qatirib qatirib tushir. Buncha so'm bo'ldi qani? Alavashmi? Ava. Alavashni 4,5 aytdim. 4,5. Bergisi shoxli variantidan gusarni. Haqli 3,5. 3,5. Bitta keri. 32,5. Arg'ini Ucha berasizmi? Ha, yo'q 3 bo'lmaydi. Buni 4 olsa beramiz. Insha ağalarimiz 3'e so'rab bitti, bermindirdi. Buni necha bo'lsa beracak şimdi? Bitta don yeri. 4,5 50 so'm. Ay 100 so'm qaytib beraman. Bu 39. 3 700 dag'a qo'yali og'a. Yo'q. Bir xalqimiz foydalansin bundan. Foydalansin, Ayting aka telefon nomerini. 90dan. Aha. 077 Ava. 72 67. Yine bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasizlar. Izi ko'p axir. Uch variantda ham topib berasiz. 72 aytgan dedi. Hurmatli obunachilar, yaxshi savdomizni bersin. Shoxli variantli qo'chqorlar, hurmatli obunachilar, ko'rib boraverasizlar. Bu g'ayrat ham ko'rasinda. Necha so'm bo'ldi bu? Qo'chqor. 4,5 aytilishi. Bu neng? 5. 5. Nechinchi so'm bo'ldi? 3 million so'm aytildi, hurmatli obunachilar. Taka axi bu. Hurmatli obunachilar, 3 million so'm baho aytildi, 3 million so'mda ham bilan qaytib kelish. Qo'chqor nega so'radi bozor? Qo'chqorni 4 olsa beraman. 4 million bo'lsa ketadi, ha? Bu yandan ham bormi? Ha, tushiramiz, hurmatli obunachilar. Bunda nelar ham bor ekan, yana bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasiz. Sadaqalik variantlar ham bor ekan, bunda kichikroq, kimda kim so'rab birgan bo'lsa, bunda gachimiz ham bor, hurmatli obunachilar. Telefon nomeri ayting, G'ayrat aka. 35 Telefon nomer. 99dan Ava. 738 55 26. Ya bemalol telefon qilib bog'lanib olaverasiz. Gechini nechaga berasiz? Yetchini 3'e beraman. Qaytib bo'ladimi? Bichik. Qaytib bo'ladimi? Qaytib beraman. Telefonlashaverasizlar, ha? Mana hurmatli obunachilar, gechini dedi 3 milliondan qaytib beraman, telefon qilaverasizlar. Mana hurmatli obunachilar, bu qo'ramizdan ham qo'ylar ko'paygan variantlar har xil. Hozir asham tarafdan bir qator o'tib ko'rsatib boraveramiz. Quyosh dim xalaqit berib turibdi. Bir narsa ekran yaxshi chiqmaydi. Yaxshi kamera ko'rsatilmaydi. Hurmatli obunachilar, ko'rib boraverasizlar. Har xil variantda qo'zilarimiz bor ekan, boqamiz qo'rasida. Assalomu alaykum og'u. Jonimiz sog'lik yaxshimi? Necha so'm bo'ldi qancha tusar? Qaysi chetdagi? Avang turgan. 26dan qaytib beraman. 26dan qaytib berasiz. Ava, mana 6 bor bundan mana. 1 2 3 mana 4 5. Ana shu 6 6sini yaxshi sifat bir ishon chiqarmang mana bir. Ha, ina hurmatli obunachilar. O'ynab turgan narsa kasal sog'ina pisandliga berasiz ag'a 100%, to'g'rimi? Aynan hurmatli obunachilar. Ko'rib boraverasizlar, aynan 6 danasi bor dedi. Buni 6sini bir yerdan qana nechadan berasiz qani? Kelishtirib beramiz, kelaversa. Quloqlar ham bitin mana. Hamma yeri bitin. Quloq kesgachi. Enali bolalar necha so'm bo'ldi? Enali bola 7dan keldi. Ha, bu enasi o'xshaydi, ha? Ava, ondan bor, bundan ham bor. Bu necha so'm bu? 7dan, ha, 7 milliondan. Getchi necha so'm? Getchi bo'g'ozgachilar 2dan qaytib beraman. 2 milliondan qaytib berasiz bo'g'oz getchilarni. Shoxli variantlar necha so'm bo'ldi qani? 3300dan qaytimi bor, saylab olaveradi. Jo'y vesi 45 46 ketdi. Shundan chiqadi, ayting telefon nomerini. 97'dan 091 14 17. Ina bemalol telefon qilib bog'lanib olasiz. Dastlabki bor axir. Dastlabki bor deydi hurmatli obunachilar. Ina bemalol telefon qilib bog'lanib olasiz. Yaxshi savdangizni ber. Ha, bu qo'yni bahosini aytmadingizmi? 5 qo'chqor. Qo'chqor necha so'm? 5 million. Qaytib berasiz aytilgan baholarni. Yaxshi savdangiz bersin. Katta qo'chqor ekan, hurmatli obunachilar. Qo'ldan kelgancha tushirib bordik. Yana hurmatli obunachilar, egalarini bo'g'oz qo'y izlaganlar uchun yana egalarini topib, egalaridan tushirdingizlar, yana haqiqiy egalarini o'zimni qo'shdim bo'ladi. Necha so'mdan aytildi bular? Kelishtirib chiroyli narxlarda qilib ayting. Arashan ko'chkarni bolalari ikkisi ham bo'g'oz. Aha. 10 da 10 million so'm, ikkisi bir joyda kelishib beriladi axir. Ikkisi ham bo'g'oz axir. Ikkisi ham bo'g'oz. Telefon nomer qo'yib o'tamizmi? 91'da 989 47 49 aloqa chiqarsizlar, yuzi bor. Yuzi ko'p axir. Hurmatli obunachilar, yuzi ko'p dedik, 10 million so'm degandan qaytib kelishib beriladi. Yaxshi savdangizni bersin. Ya hurmatli obunachilar, shuning bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Like, podpisatsiya, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Qo'ldan kelgancha sizlarga qo'ylarni narx-navolarni tushirib berdik. Ata, ko'chkan necha bo'ldi bu? Qo'chqorni 5 deb turibman. 5 million so'm. Bozor so'ragani. 42 ga so'radilar. Sal qo'shsa berajak. Sal qo'shsa 43 bo'lsa beraman. Ayting telefon nomerini. 90dan 559 39 79. Ina bemalol telefon qilib Bemalol ina. telefon 43 qilib bo'lsa bog'lanib beraman, olasiz. 42 ga Otamda so'radilar. qo'chqor ko'p bunda uyinda, hurmatli obunachilar. Uydan bor, uydan bor. Inchkindan desa ham topib berib Har bilasiz. xilisidan bor. Ina hurmatli obunachilar. Har xilisidan bor. Ina 43 bo'lsa yetadi deydi. Yaxshi savdangizni bersin. Iloyim, yo'ling bo'lsin sana. Rahmat. Shuning bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Hurmatli obunachilar, like, podpisatsiya, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Assalomu alaykum Rejab aka. Siz jonlimisiz, sog'liqlar yaxshimi? Ina hurmatli obunachilar, yerda yaxshi enali bola qo'ylarimiz sotuvga qo'yildi, xudo xolasa. Yana ko'rib boraversa, shoxli, shoxsiz variantlardan. Yana bu yerda uloqchalarimiz ham bor, yana bir qator tushirib o'tmadik. Yana bir qator yaxshi aytib syomka aytib bering deb turibdi og'amizni. Shunga bir yaxshi aytib bir tushuntirib beramiz deb turibdi. Qani boshlang birinchi yerdan baholarni. O, getchidan kelamiz. Geç 1,5 milyon. Aha. Balası yutganida. Burada qo'chqorimiz bor. Avang 3,5 milyon. 3,5 milyon. Bunda bir qo'chqorimiz bor 5 milyon. Bu soat. 5 milyon so'm. Aytilgan baholardan qaytib berasan. Qaytiladi. Bu ne? Onda bir qo'chqorimiz bor yana 38 bu ham qaytiladi. Bu ham qaytiradi. Bunda 5,5 yana bolamiz bor. Bu 3-chi bolasi, bolasi qo'chqor. 5 millionlarga to'g'ri gap boradi. 52 bo'lsa Xorazm bo'lyapti dastlabki. Hammasi. Dastlabkisi ichida. Havo, Bari dastlabkisi ko'radi ag'lani. Bu bo'g'oz qo'yimiz 5,5 million bo'lsa beriladi. 5,5 qachon tug'adi? Xudo xolasa o'sha aprelda oxirlaydi bu qo'y. Aha. Onda yana bolamiz bor. Birinchi tug'ish, bolasi qo'y ko'zi. Aha. U ham 5,5 bo'lsa beradi. O, Onda bir qo'zi bor sadaqalik. Avang, ina ishiga. 17 18 kilo go'shti bor. Semiz o'ch. 2,5 million bo'lsa bu ham dastlabki Xorazm bo'ylab. Ya 2,5. 2 million 200 yetib qo'yaylik bo'lmasa. Bo'ldi 2 million 200. Vergilar ne? Bola sotildi bola. Satildimi? O, getchilar 1,5dan dedingiz 1,5dan bolalar. yana bola. Telefon nomerlarini yana bir qator aytib o'ting. 90dan 725 15 21. Yaxshi savdo. Dastlabkisi muz. Ha, Xorazm bo'ylab besplatni qilib berasizlar. Yaxshi savdolaringiz bersin, hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilib bog'lanib olasiz. Izi ko'p deb tog'amiz aytishimcha, Xorazm bo'yicha besplatni dostavka qilib beraman deb. Yaxshi savdangiz bersin. Hurmatli obunachilar, toza tug'ilgan variantlardan aynan. Ko'rib boraverasizlar bemalol enali bola qo'yamiz. Necha so'm ekan bu enali bola? 5 million so'm. Aytilishi 5 million so'm qaytib beraman dedi enali bola. Nechanchi tug'ish ekan bu? 3-chi tug'ishi. Hurmatli obunachilar, unda yosh qo'zilar bor. Kimda kim qarab birgan bo'lsa 26 ni qo'zilari deydi, hurmatli obunachilar. Toza chiqdi jemdan deydi, hurmatli obunachilar. Ana. Bular necha so'mdan bo'ldi bu? 2 million 800 qaytib beraman deysiz, ha? Arg'inang yilashgani. Yilashgani 22 olsa beraman. 2 million 200. Havo qo'chqor. Sadaqalik bo'ladimi? Bo'laveradi. Ha, yilashgan bo'lsa bo'ldi, ha? Yana hurmatli obunachilar. 2 million 200 dedingizmi shunda uni? Telefon nomerini ayting. 99'luk. Aha. 276 93 25. Yana bemalol telefon qilib bog'lanib boraverasizlar, hurmatli obunachilar. Yosh bo'lsa so'rab bilgan yurtdoshlarimizga yorib qo'yasiz. Enali bolanam zo'r narxda qo'ydi, 5 million so'm dedi. 5 million so'm degan bilan qaytib kelishib beraman dedi og'amiz. Yana qo'zisi chiroyli ekan, jonivor. 2 günlük oldu. 2 kunlik qo'zi deydi, hurmatli obunachilar.